Salom do'stlar, bugun sizlarga Suyunch filmidagi Nazira haqida ma'lumot beramiz. Bu suratdagi o'sha biz bilgan Suyunch filmidagi Nazira, ya'ni Shahnoza Hamroyeva bo'lib, u 1963 yil 28-oktyabrda tug'ilgan. Shahnoza Hamroyeva Suyunch filmida Nazira rolini ijro etganda 17 yoshda bo'lgan. Uning bu filmdagi suratga tushishi tasodifan bo'lgan. Sababi o'z ukasi Ulug'bek Hamroyev o'sha paytda filmlarda suratga tushgani bois, ukasining ish haqqini olish uchun O'zbek Telefilm studiyasiga boradi. O'sha yerda rejissor Melis Afzalov Shahnoza Hamroyevani ko'rib, uni Suyunch filmida suratga tushish uchun taklif qilgan. Uni shu Suyunchidagi rolidan keyin bir necha filmlarga taklif qilishgan, lekin uning ota-onasi bunga rozilik berishmagan. Keyinroq Shahnoza Hamroyeva tibbiyot oliygohida tahsil olgan. O'qishni tugatgach, taqdir taqozosi bilan u Afrikaga hamshira sifatida ishlash uchun boradi va o'sha yerda yashab qoladi. Shahnoza Hamroyeva oilali, uning Sherzod, Shuhrat ismli o'g'illari va Rayhona ismli bir qizi bor. Hozirgi kunda Shahnoza Hamroyeva oilasi bilan birga Afrikaning Zambiya davlatida istiqomat qiladi. Uning Afrikada yashayotganiga bu yil 20 yildan oshdi. Hozirda 54 yoshdan oshgan Nazira, ya'ni Shahnoza Hamroyeva yaqin yillarda O'zbekistonga qaytish umidida.